Всем хай хай, shirinlarim, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Postga yangi video qo'ydim, sizlardan. Anu bloger qiz u, tanidingmi? Chiroyli qiz ekan. Ey, sevib qolma yana. Bunaqalar bizga o'xshaganlarni mensimaydi. San shunaqa deb o'ylaysan. Спор o'ynayman san bilan. 500 dollardan. Agar shu qiz san bilan gaplashsa. San pulni tayinlab qo'yavergin. Ozgina vaqtingizni olsam maylimi? A, rasmga tushmoqchi bo'lsangiz, ozgina kuttira olasizmi? Story solatuvdim. Men rasm tushgani kelmadim. Siz bilan tanishmoqchiman. Uzr, mani bunaqa narsalarga vaqtim yo'q. Nima, siz shunchalik kibrmisiz? Nima, ko'chada duch kelgan odam bilan tanishmasa kibr bo'ladimi? Запрос imda sizga o'xshagan bola tiqilib yotibdi. Men запрос ingizda emas, oldingizda turibman. Hozir mendan nima xohlayapsiz? Men bilan birga rasmga tushib, storiesingizga qo'yishingizni xohlayapman. Nima? Jinnixonadan qochganmisan? Toshingni ter. Jinniroqmisan? Ber bu yoqqa telefonimni. Beraman, faqat bitta dona shartim.